Assalomu alaykum hammaga. Mana Yunusobod 14-kvartal dorixonali 3-etaj, 5-etajli. Orientir Bahodir oshyosi. Konstantin lustralar qoladi. Polda shipon, eng qimmat shipon anaqadan qilingan, mebelga qiladiganlar. Rasulovskiy shila. Lustralar mushi. Aboy mana. Yaxshi, sostanasi yaxshi. Konstantin ham qoladi. Narxi 63 ming dollar. Eshuli. Qo'shnilar ham juda ham yaxshi. Ko'ringlar. Bu yoz spanli. Jalozi hammasi qoladi, ko'rib o'tgan narsalar bu. Netski prixoshka. Bu kladovkasi. Kladovkasi. Bu hojatxonasi. Bu vannasi. Hemen koşuyla bakın. Oşkunası bu. Kuhunlisi. Arintir Bahodir oşyosu. Orka, anakası. 14. kvartal. Torxona 3. etaj, 5. etaj geldi. Bu udvoyni zaldi. Uşancı 90 kvadratli. Zali. İki tali bu gene için torxona hesaplı. Hatta honaları. Ben de korosu. Bitti. İkide. Hozir aytaman. Zali ikkitali bo'lgani uchun ko'pchilik to'rxona hisoblanadi, 90 kvadratli bo'lgani uchun. Remonti ham yaxshi. Narxi ham yaxshi. Kvartal 14-chi kvartal. Murojaatlar uchun 94 694 06 84. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Propiskada hech kim yo'q o'zimizdan uyimizda. Сразу kalit beramiz. Faqat iltimos ipotekaga bera olmaymiz. Ko'pchilik ipotekaga so'rashadi, ipotekaga bera olmaymiz, chunki narxi kam yozilganda, shuning uchun ipotekaga bera olmaymiz, naqdga sotamiz. Rahmat hammalarga, salomat bo'linglar. Hurmatli kanalimiz obunachilari, sizlarga muhim xabarni yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingiz yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating. Va tega shu summa evaziga biz 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5 ta YouTube kanalimizga sizning videoingizni reklama sifatida joylaymiz. Va nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling.